Ustoz, albatta degan so'zni bitta doskaga yozib bering, iltimos. Albatta degan so'zmi? Xo'p. Yana bitta so'z kerak edi. Qayiq degan so'z yozib bering. Ha, qayiq. Rahmat. Bo'ldi. Ustoz, masalan, bitta deymiz-ku, masalan, menda bor bitta. O'sha artikl bor edi, o'sha ikkinchisini eslolmayapman. Shu nima edi? Artiklni so'rayapsiz. A, ikkinchisi A, N. Ha? Mana. Marhamat. Yozib oling. Ha. Mana. Ey Abdullajon, dars tugagani yo'q hali. Qayerga ketyapsiz? O'qimayman man, ustoz. Men sizdan so'z so'rasam, suray bo'tdan deb yozib qo'yibsiz. Ey, bu siz o'ylagandek